Assalomu alaykum, azizlar, hurmatli kanallarimiz kuzatuvchilari. Azizlar, bugun qurilish kompaniyaga keldik. Уже bu qurilish kompaniyamizda дом i где-то bir yarim yildan keyin tayyor bo'ladi ekan. Уже tayyor holatida hozir to'rtinchi etajına keldilar, nasib etsa. Qurilish kompaniyamizni adı Suraj qurilish servis. Yana ham hozir qo'limizdan kelgancha sizlar uchun ajoyib variantlari bor. Ya'ni bo'lib to'lari yoki mashinangiz bilan barter qilishlaringiz bo'ladi. Uyni ham qulayliklari bor. Video davomida kuzatsangizda, hozir birinchi ofisda ma'lumotini beramizdan, ana keyin borib qurilish bo'lib turgan joyi, manzili, icharilarni ko'rinishlari, планировка lari bilan ko'rsatib beramiz. Assalomu alaykum, Sevinch. Assalomu alaykum. Endi bugun xudo xohlasa shu Suraj qurilish servis kompaniyani uyi haqida bir to'liq tushuntirib o'tsak. Necha xonadonlarimiz bo'ladi, necha xonalar bo'ladi? Bizani hozir sizlarga reklama etadigan firmamizda faqat ikki xonali uylar qurilishi ketib turibdi. Kvadrat metrlarına keladigan bo'lsak, 58 kvadratli, 60 и 61 kvadratli ikki xonali uylarimiz Ikki xonali mavjud. xonadonlarimiz. Faqat ikki xonali uylar mavjud bo'lib, bu xonadonlarimizning topshirilish vaqti iyun, may Iyun. oylarına. Ya'ni yarim yildan keyin. Ava. Chunki уже bitib bo'la keldi. Дом imiz nimadan qurilib turibdi, nechik holatida topshiriladi, keyin yangi variantlarini aytib o'tsangiz. Hozirda dolzarb bo'lib turgan muammo hamma pishgan g'ishtdan qurilgan дом lar yo'qmi deb so'raydilar-ku, o'zingiz ham bilasiz. Дом imiz pishgan g'ishtdan qurilgan. И siz ichki holatini aytadigan bo'lsak, oqlanib, xonalar bo'linib, счетчик lar qistirilib beriladi. Hamma shu Egalarini. bo'ladi. Ava. Giraverish eshiklari, oynalari Eshiklari va обязательно bo'ladi tashqi ekan. eshik oynalari qo'yib beriladi. Tushunarli. Уже вам плюс baribir, конечно, pishgan keroshdan qurilgan дом yaxshi. Ava. Yana manzili haqida to'xtalib o'tsangiz. Manzili hamma biladi, 19 marshrut yo'lida, Palma do'konining yonidan kirganimizda. Endi buni video orqali ko'rsatib Hozir o'tamiz. Video davomida ko'rsatamiz. Baribir shu 19 yo'lidagi Palma do'konini hamma biladi. 39 kollejdan o'tib kelsangizlar, Palma do'kon chap qo'llaringizda bo'lsa, bu o'ng qo'llaringizda bo'ladi. Yo'lni ustini dim yaqin, где-то bir 10 metr, 20 metr. Keyin elde qismlari, misol парковочный место lari, детский площадка lari bo'ladi обязательно. Hamma sharoitini ega дом lardan bo'ladi. Ha, tushunarli. Shunda ichan qismlari шпаклёвка и hamma учетчик laringiz qo'yib beriladi ekan. Montaj qismining. Montaj qismi qo'yib berilmaydi. Bu sotib olgan xonadon egasi o'zi tomonidan. Tushunarli, ya'ni baribir montaj ishlari esa baribir har kim o'zini qulaylab aytishni istaydi. Shu sababli montaj ishlari deyilmaydi ekan. Keyin variantlari haqida aytsangiz. Variantlari bu klientni o'zini xohishidan chiqib kelgan holda bo'ladi. Xohlasa barter etish mumkin, mashina, xohlasa turar olish mumkin. Ya'ni bir ma'lum bir miqdorini bersa, qolganini durara bo'lib olish. Ama har qanday bizada to'lov usullari bor. Tushunarli. O'zi baholari necha so'mdan metr kvadratlar? Narximiz 5 million 500 dan boshlanadi. Etajdan qarab narx o'zgarib, 6 milliongacha davom etadi. Tushunarli. Ya'ni 5,5 milliondan 6 milliongacha izda baribir mesafasi ham ajoyib, yana ham ichindagi qulayliklari bor va shu yerda misol yon atrofidan больница lar bor, ya'ni районный больница ni yonida desangiz ham bo'laveradi. Yo'lni ustuna yaqin, тем более Urdu, ya'ni Urganch davlat universitetida farzandingiz o'qisam, chiqdi bir avtobus bilan yana 5 minutda qolmay borsa kerak menimcha. Yaqingina o'zi. U yerlar ham удобный. Baribir endi bu yerdan ham ko'p vatandoshimiz so'raydi, misol Shovot tarafdan keladi ular bor. Yana bir yerdan keladi ular bor. Bularga baribir shu yer удобный bo'ladi. Mashina variantlar ham bor ezizlar. Misol mashina bilan barter etsa bo'ladi. Avam bo'ladi. Mashinangiz bilan barter, misol pulingiz yetmay turgan bo'lsa, ana yanni o'zaro shu qurilish kompaniyani egalari bilan bemalol gaplashib, ustida durar ham sotib olishingiz mumkin bo'ladi. Sevinch aka, shu baholarni ham hisoblab bersangiz, baribir hammaga qiziqli, necha so'mdan bo'ladi, misol yana qimmatini ham hisoblab ko'ramiz, arzondan bir hisoblab ko'rarmiz keyin. Birinchi etajimizni hisoblaydigan Tamam, bo'lsak, birinchi etajimiz. Metr kvadratimiz 6 milliondan 58 kvadratli uyimiz 348 millioni baholanadi. 348 million oladi, bu amali kelishilinadi yana baribir. Endi Kelishilmaydi. kelganda kelish bu o'zbeklarga xosmi? Baribir kelishilinadi. Darrov kelishinadi, ava. И 61 kvadratli eng katta uyimizni narxi 366 milliondan tushadi. Argining 5,5 millionlikining. 5,5 millionlik uyimizni narxi, 58 kvadratli uyimiz 5,5 milliondan hisoblanadigan bo'lsa, bu 319 milliondan tushadi. 319 million so'm. Mana arenda ham kelishsangizda yoshida, misol, pullaringiz yetmay tursa, уже kelishib olaverasizlar. Yana misol, ko'p vatandoshimiz bor, mashina qilib qo'yadi, keyin kerakmaydi bo'ladi, uy olishi kerak bo'lib qoladi. Unli variantlar ham bor. Shuning uchun, azizlar, ekranlarda telefon raqamlar ko'rsatilgan. Shu qurilish kompaniyalarining egalarining telefon raqamlari, o'zlariga murojaat qilasizlar, borasizlar. Baribir bizning vazifamiz shu yerda xonadonlar sotib chiqqanlik haqida e'lon qilish. Sotib oluvchini vazifasi o'zi borib tekshirib olish. Ya'ni borasizlar, qurilish kompaniyadan har bir hujjatlaridan nusxa so'raysizlar. Ya'ni kserokopiya chiqarib beriladi по-любому. Ana keyin olasizlardan tegishli idoralarga borib so'rab chiqsangiz, уже вообще безопасно. Qo'rqmaysiz ham. Endi ko'p vatandoshimiz qo'rqadi, bilamiz. Endi bizlar ham Izzat ishonchsiz firmalarni Reklama reklama qilmaymiz. chiqarmaymiz. Shundan inobatga olib Tamam, veram bor. Endi baribir shundan Ishonch hosil ava ishonch hosil qilib sotib olsa arqayin. Ertang hali bitishini ham ko'p qolmadi, bu уже yarim yil deganingiz u hammada yo'q u. Тем более variantlari bor. Xudo xohlasa, hozir borib bu yandan bir qo'limizdan kelgancha xonadonlarni ko'rsatib, ichki qismlari, планировка larini aytib o'tishga harakat qilamiz. Azizlar, hozir qurilish bo'lib turgan joyimizga yetib keldik. Yo'lning ustida. Райцентр da. Райцентр bozor salroq bunda Palma do'kon. Palma do'konni hamma biladi. Palma do'konning yonida. Yana bunda qurilishimiz. Eshudan kirdingizda, bunda 10 metr ariroqda. Shu stomatologiyaning yonidan kirasizlar. Keling, nima qulayliklar bor. Transport o'tadi. 19-yo'nalish transportlarimiz bor. Avtobusi, Damazlar o'tadi. Salarroqda районный больница. Bu yana chiqsak, u svetofordan, bu yan tarafimizni ko'rsatib bering. U svetoforda aylandingizda, сразу райцентр bozor chap qo'lingizda. Urganch davlat universitetidan ham yaqin bo'ladi, chunki ya aytganim transport o'tib qaytadi, darrov borasizlar. Hamma yer удобный, hamma sharoit bor. Yanında do'konlar, xostavarlar. Unda 39 kollej, hozir u yer ham Urduni какой-то filiali ko'chib keldi. Yaxshi joyda, suv, svet, gazdan muammosi yo'q. Endi kelavering, asta hozir kirib boramiz. Bizning vazifamiz shu yerda shu xonadonlar sotib chiqqanlik haqida e'lon qilish. Sotib oluvchini vazifasi o'zi kelib обязательно tekshirib sotib olishi shart. Yani siz shu ko'rib turgan дом laringizni yo'lni ustidan aytganimdek dim yaqin, toza qurilgan. Endi bu уже qurilishini oz qoldi. Xudo xohlasa, где-то bir 6 oylardan keyin, may oylarimi, iyun oylarida xudo xohlasa bitirib beramiz deb turibdilar. Nasib etsa kelasizlar, tekshirasizlar, ma'qul bo'lsa, keyin sotib olaverasizlar. Ana eshikka kelasizlar, unda QR kodi turibdi, QR kodga kirasizlar. Keyin nedan chiqadi? Maygo bazasidan chiqadi. Ko'rib sotib olaverasizlar keyin. Ma'qul kelsa. Agar netdan bo'lsa, hujjatlarini olasizlardan to'g'ri любой bir notariusga borasizlarmi, gazına borasizlarmi, gazin bo'lmasa arxitekturaga borasizlarmi, любой bir yerga borib tekshirtirasizlar. Ma'qul bo'lsa, ana keyin sotib olaverasizlar. Ko'rib turganlaringizdek 100% pishgan karvushdan quriladi. Faqatgina ikki xonali kvartiralarimiz bor. Hozir qo'limizdan kelgancha ko'rsatib beramiz. Ish jarayoni bo'lib turibdi. Eldilarning debida парковочный место lar bo'ladi. Ko'rib turibsizlar. Keyin u дальше davomini ham uy quriladi ekan. Uni orasida детский площадка lar bo'ladi ekan. Kelavering. Hozir kirib boramiz. Плюс podvoli bor. Uni podvoli вообще bir zo'r ishlanibdi. Balandlik ham baland. Podvalni ham qo'shib sotib olsangizlar bo'ladi. Undan ham foydalanishingiz mumkin. Keling, azizlar, hozir birinchi очередь podvalni ko'rib chiqamiz. Egalari yonimizda, batafsil hozir o'zlaridan ham ma'lumot olamiz, xudo xohlasa. Qurilishni shuda xudo xohlasa bir 6 oylardan keyin bitadi. Keling, podvalni ko'rib chiqamiz. Ha, undan giring, giring. Endi podyezdimizga kiraverishimiz. Podvalni balandligicha 3 metr. Azizlar, e'tibor qilinglar, podval balandligi 3 metr. Уже bundan yaxshi foydalanishingiz mumkin. E'tibor qilinglar. Yani bu baland. Boshqa дом larda ko'rmaysizlar bunday narsani. Bu yerdan olib remont etib ofis etib qo'ysangizlar bo'ladi ekan. Shirkatga beriladimi ber yo shirkatsiz o'zlaringizda? Shirkatsiz o'zlaringizda bo'ladi. Kadastr chiqadimi? Men undan eshitganman ko'p. Uni chiqadi, deb chiqadi ekan. Chiqarib bo'ladimi ekan? Yana egalaridan so'rab turibmiz, yonimizda kadastr chiqarib beradilar. Bunisini ham e'tibor qilinglar. Keling. Bu yerniki ivom shuni ichida. Sho'rada eshik bo'ladi. Ikki xonasi bo'ladi yana. Gazından hamma narsadan ruxsatlar olingan axıring. Shundam klientlar kelsa, har bir hujjatdan, bu yandan ko'rsatib o'taylik. Har bir hujjatdan bir nusxa berib bersangiz, tekshirib kelsalar, haqiqatdan to'g'ri keladi bo'lsa, sotib olsalar, biz sevinamiz. Bir o'zing. Buni kvadrat necha so'mdan bo'ladi? Uy necha kvadrat bir? Podvalda tepadagini qo'shib beriladi. Ha, qo'shib beriladi. Sotib olsa sotib oladi. Bo'lmasa отдельный bizlar qo'shib berib. Tushunarli. Yo qo'shib beriladi ekan, yo xohlasangiz sotib olsangiz bo'ladi ekan. Chiqaring, deb, ya buni tuting. Keling. Qurilish qachon boshlangan bu? Ko'p bo'lmadimi? Necha holatda topshiriladi xonadonlar? Yo'q, endi bu menimcha ya arxitektura uchun bang, bu ikkisi. Bunda yana xonadon bo'ladi, ko'ramiz. Girasizlar, koridor, kuxnyasi, spalnyasi, совмещенный санузел, bu yoqda zali bo'ladi. Necha kvadrat ishi? Bu 56 kvadrat. 56 kvadrat. Necha so'm bo'ladi 56 kvadrati buni? 56 kvadrat. 6 milliondan dediniz axir. 336. 336 milyon. Gelishinden Çalışlar. variantlari? Variantları, maşin, durara. Mashina barter и durar araba. И endi buni o'rtasina qaraymiz ochiqligini, bu yog'ini и bir перегородка o'riladi. O'rib berasiz oxiring. O'riladi. Bu yog'ini отдельный. Qo'ng'ishingizni sanuzeli beri sizniki bo'ladi. Keling, endi bu yoqni o'tib beraveramiz shu bodda. Mana planirovkasi shunga o'xshaydi. Keling, yaxshi belgilarini ko'rsatamiz. Yani уже ikki podyezdli. Bundan kirib kelsak, yani doğrumuz o'zi 3 xonadon bo'ladi ekan. Bu yoqda birisi, bu yoqda birisi, bu yerda birisi. Endi buni planirovkasi sal boshqacha. Buni kvadrati necha? Bu 58 kvadrat. 58 eng. Zali ko'rib turganingiz. Bu yon tarafda ya kuxnyasi, ya spalnyasi, bundan bir xonasi, keyin bunda совмещенный sanuzeli bo'ladi. Tepadagini balkon bilan Tepadagilari, ha, tepadagilar izda endi birinchi etajdan hamma biladi, balkon bo'lmaydi. Ha, ikkinchi etajdan уже balkon bo'lib ketadi, уже ulayib ketaveradi. Endi bu yoqdan, bundan ajoyib planirovkali katta koridor tushgan, kuxnyasi, spalnyasi, sanuzeli, zali joylashgan. Ko'rsatib o'ting. Bir necha kvadrat 60 mi? Ha, 58 eng. Baholari izda 5 milliondan, 5,5 milliondan 6 milliongacha. Hozir. Ha. Yani izda ikkinchi etajga keldik. Imunda bor bir xonadonimiz, imunda bor bir xonadonimiz, imunda bor bir xonadonimiz. Yangi shu ish to'rtdan ko'rsataveraylik. Bu yerlar oyoq tilar shuning qoladi ekan. Devorlar rotbond etiladi ekan. Tok girzib beriladi ekan. Endi hozir egasidan shuning ma'lumot olib, tokni girzib beriladi ekan, o'zingiz montaj qilasiz ekan. Lekin rotbond etib beriladi ekan. Suv uchetchik, svet uchetchik, gaz uchetchik ko'p beramiz dedilar, plombasini dedilar. Endi bu yonini o'zaro kelishasizda, keyin gaz ruxsati olindimi desam, bor dedilar. Xudo xolasa, bari buni ham kelasizlar, tekshirasizlar. Bu xonadonimizga kirganimizda, unda bir xonasi, bunda kuxnyasi, bunda yo'q, menimcha kuxnya bunda spalnyasi, bunda совмещенный санузел. Gang. Endi buni kuxnya deganim kuxnya bu, chunki balkon ham bor yana. Yon atrofi, bunda toza domlar. A bu yerda ishi dom bor yanına chiqsangiz, больница, rayonniy больница deyin. Yonginangizda. Ajoyib joy. Yomon emas, yaxshi joyda joylashgan. Ha, plitalar bilan bostirilgan balandlik ham yaxshi bilan. Pishgan karushdan etilgan. Keyin bunda yana bir xonasi. Xonalar ichi 3'e 4 ezdi. 3,5'a 4'tü belki. Belki 3,5 3,5 na glass. Keyin bu yanında, bunda zali. 60 kvadrat dedilarmi? 58, 60, 61 aşının ekan. Berimiz где-то 3 metr. Uzunasına 5, 5 20'le, 5,5'la bang. Neydi bilmem şunu görüntü tutuşu. Shuni ko'rinishda. Keyin bunda yanında buni planirovkasi dim yoqdim. O'zi hammasiniki yaxshi-da. Bunikidan boshqacha yoqdim, chunki kirdingizda uzun koridor, bunda kuxnyasi, bunda spalnyasi, sanuzeli, bu yoqda zali. Ana shundan ko'rsating, ana kuxnya ham kichkina emas, turing. Turing. Kuxnya ham kichkina emas. Nima uchun? Balkoni bor plus. Bu yoqda И bu yoqda mebel qo'yasizlar. Yo'q, и bu yoqda ekan, кухня mebellar turadigan joy. И bu chetine bir o'tirib, уголок mebellarni qo'yib, ovqatlanadigan joy etib o'tirsangiz ham bo'ladi ekan. Eldina genişini göstereyim. Eldina площадка bo'ladi, ya'ni парковочный место, зеленая zona. Keyin ben yan başınızda şöyle buziladi ekan. Bu ham olib ko'pmiz dedilar. Buni ham dom aytadilar ekanda. Arasında, ya'ni endi bu sal arrakdan qurilishi kerak. Arasında детский площадка bo'ladi ekan. Bizning vazifamiz shu yerda xonadonlar sotib chiqqanligi haqida e'lon qilish. Chunki shunday ko'rsatib beramiz, sotib oluvchi o'zi kelib tekshirib olishi shart. Bunda xonasini, xonam kichkina emas, ya'ni aytganimda 3,5 4,5 lab bor. Bunda sanuzel ham ko'rib tursa pishgan ishlatilgan. Ana armaturalar ham qo'yib o'tilgan onalarni tayina. Ularni ham e'tibor qilinglar. Şimdi yanımızda zalı. 3'e 5,5 babang. 3'e 5,5 lab bor. Ajoyib har tomonlama skvoznoy bo'ladi ana. Mana xonada ayna bu tarafda aynalar qo'yiladi ekan. Rodbon aytiladi ekan. Ya'ni aytganimdek, eshikka ko'chani eshik qo'yib beriladi ekan. Endi hammada shuni o'zi. Yaxshi joy, shuni ko'rinishda. Azizlar esa baholarni aytdik, 5,5 milliondan 6 milliongacha ekan. Ana podvallarini ko'rdingizlar nechik qurilishini. Kelasizlar, hujjatlaridan bir-bir nuqsa olasizlardan, ikkitasidan xona yerlaringizni tekshirasizlar. Ma'qul keladi bo'lsa sotib olasizlar. Bizning vazifamiz shu, qo'limizdan kelgancha shu xalqni o'ylagan tarzda aytamiz. Chunki ogohlantiramiz oldindan. Ogohlantiramiz, tekshiring. Обязательно любой bir qaysi uy bo'lishini qat'iy nazar. Обязательно tekshirish shart. Nima uchun desa, do'konga kirsangiz ham narsa olacak bo'lsangiz, yenchilib yoqqan pomidorni olmaysiz-ku. Butun olasiz, zo'rini, xoshirayini olasiz. O'sha uchun kelinglar, ajoyib uy, ko'ringlar o'zlaringiz, ma'qul oladi bo'lsa sotib olib yashab o'tirsangizlar, bizning maqsadimiz shu. Yana ham chiroyli joy, yana tinch joy, orqangizdan ana ko'rib tursa. Sho'rlardan ham yana misol shu vaqtlarda reklama etganmiz, ajoyib uylarni sotib olganlar. Azizlar, shu bilan videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Bizning kuzatganlar uchun katta rahmat deymiz. Hamma qo'llab-quvvatlab kelatirasizlar. Bunga ham tashakkur bildiraman. Обязательно kanalimizda bo'ling. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying. Kommentariyada o'z yaxshi fikrlaringizni yozib qoldirishlaringizni so'raymiz va обязательно like bosib qo'ying, chunki sizlar uchun qo'limizdan kelgancha harakatdamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha.